Assalomu alaykum. Aziz yurtdoshlar. Bugun men pensionerlar uchun juda muhim, ayniqsa 21 yildan keyin pensiya oladiganlar uchun og'ir bo'lishi mumkin bo'lgan masalani tushuntirib beraman. Bu ma'lumot har bir pensionerning farzandlariga, vasiylariga va pensiyani bank kartasi orqali oladigan oilalarga bevosita tegishli. Agar siz bu masalani e'tiborsiz qoldirsangiz, pensiya kechikishi, karta orqali pul yechilmay qolishi. Hatto ayrim holatlarda to'lov vaqtincha to'xtatilishi mumkin. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ring. Men sizga nima o'zgargani, kimlar xavotir olish kerakligi, kimlar tinch bo'lishi mumkinligi, qanday hujjatlar kerak bo'lishi va eng muhimi, hoziroq nima qilish kerakligini oddiy tilda tushuntiraman. Kanalga hoziroq obuna bo'ling, like bosing. Chunki bunday ogohlantirishlar vaqtida yetib borsa, ko'plab odamlar ortiqcha yugur-yugurdan, asabiylikdan va pul kechikishidan qutuladi. Avvalgi tartibda ko'pchilik pensionerlar pensiyasini odatdagidek olardi. Kimdir bank kartasiga, kimdir pochta orqali, kimdir ishonchnoma asosida farzandi yoki qarindoshi orqali. Ko'p hollarda odamlar faqat oy boshida yoki belgilangan sanada pul tushishini kutardi. Agar karta ishlasa, pasport muddati joyida bo'lsa, bank hisobida muammo bo'lmasa. Hech kim alohida tekshiruv haqida o'ylamasdi. Lekin hozir vaziyat ancha jiddiylashgan. 20 iyuldan boshlab pensiya to'lovlari bilan bog'liq ma'lumotlarni solishtirish, bank kartalari, pasport ma'lumotlari, yashash joyi, tiriklik holati, ishonchnoma muddati va qarzdorlik bo'yicha tekshiruvlar kuchayishi mumkin. Men buni oddiy qilib tushuntiraman. Tizim endi faqat bu odam pensioner, demak pul tushaversin degan usulda ishlamaydi. Tizim odamning hujjatlari to'g'rimi? Karta egasi o'zi bilan mos keladimi? Ishonchnoma muddati tugamaganmi? Pensioner chet elga uzoq muddatga chiqib ketmaganmi? Bankdagi hisob faolmi? Ijro hujjatlari bo'yicha ushlab qolish bormi? Shularni ham tekshiradi. Yomon xabar shuki, aynan mana shu tekshiruvlar natijasida ayrim pensionerlar pulini o'z vaqtida ola olmay qolishi mumkin. Bu pensiya butunlay bekor bo'ladi degani emas. Lekin vaqtinchalik to'xtash, kechikish, qo'shimcha hujjat talab qilinishi, bankka yoki pensiya jamg'armasiga borish zarurati paydo bo'lishi mumkin. Keksa odam uchun esa bir kunlik kechikish ham katta muammo. Dori olish kerak, oziq-ovqat kerak. Kommunal to'lov bor, qarz bor, oilada kutilayotgan xarajatlar bor. Endi kimlar birinchi navbatda xavotir olishi kerakligini batafsil tushuntiraman. Birinchi guruh pensiyasini bank kartasi orqali oladigan va kartasi muddati tugayotgan yoki allaqachon tugagan pensionerlar. Masalan, kartangizda amal qilish muddati 07-24 deb yozilgan bo'lsa, iyul oyidan keyin karta ishlamasligi mumkin. Bank hisobingiz yopilmagan bo'lsa ham, plastik kartaning o'zi orqali pul yechish imkonsiz bo'lib qoladi. Ko'p pensionerlar pul tushmadi deb o'ylaydi. Aslida pul hisobga tushgan bo'ladi. Faqat karta muddati tugagani uchun bankomat bermaydi. Masalan, Toshkent viloyatida yashovchi 68 yoshli otaxon 1.2 so'm pensiya oladi. Uning kartasi iyul oyida tugagan. Pensiya hisobga tushgan. Lekin u bankomatga borganda karta ishlamagan. Bankda navbat pasport kerak. Ba'zida telefon raqam tasdiqlanishi kerak. Agar odam oldindan kartani almashtirib olganda bunday muammo bo'lmasdi. Ikkinchi guruh pasport yoki ID karta ma'lumotlarida o'zgarish bo'lganlar. Masalan, eski pasport almashtirilgan, familiya o'zgargan, tug'ilgan sana yoki ism yozilishida avval xatolik bo'lgan, lekin bankda eski ma'lumot qolib ketgan. Pensiya tizimidagi ma'lumot bir xil, bankdagi ma'lumot boshqa. Ichki ishlar bazasidagi ma'lumot yana boshqacha bo'lsa, to'lov avtomatik ravishda tekshiruvga tushishi mumkin. Bunda odam men 20 yildan beri pensiya olyapman-ku deb hayron bo'ladi. Lekin kompyuter tizimi insonning odatdagi holatini emas, hujjatlardagi moslikni ko'radi. Uchinchi guruh ishonchnoma orqali pensiya olayotganlar. Bu juda nozik masala. Ko'p hollarda pensioner kasal bo'ladi, yura olmaydi. Farzandi yoki nevarasi bankdan pul olib keladi. Agar ishonchnoma muddati tugagan bo'lsa, bank ham pochta ham pul berishga haqli bo'lmaydi. Masalan, onaxon o'tgan yili yilga ishonchnoma bergan. Farzandi har oy 1.600.000 so'm pensiyani olib kelgan. Bu yil iyulda ishonchnoma muddati tugagan, lekin oila buni unutgan. Natijada farzandi bankka boradi, unga pul berilmaydi. Onaxon yotib qolgan, notariusga borish qiyin, uyga notarius chaqirish kerak, qo'shimcha xarajat va vaqt ketadi. 4-guruh yashash manzili o'zgargan. Lekin bu haqda tegishli idoralarga xabar bermagan.
pensionerlar. Masalan, pensioner Farg'onadan Toshkentga farzandining uyiga ko'chib kelgan, lekin doimiy yoki vaqtincha ro'yxat masalasi hal qilinmagan. Pochta orqali oladiganlar uchun bu ayniqsa muhim. Chunki pensiya eski manzil bo'yicha yuritilayotgan bo'lishi mumkin. Bank kartasiga oladiganlarda ham ba'zi tekshiruvlarda manzil mosligi kerak bo'ladi. 5-guruh kredit, aliment, jarima, sud qarori yoki majburiy ijro bo'yicha qarzdorligi bor pensionerlar. Bu joyda ko'pchilik noto'g'ri tushunadi. Pensiyamga hech kim tegolmaydi deb o'ylaydiganlar bor. Aslida ayrim qonuniy qarzdorliklar bo'yicha pensiyadan ma'lum miqdor ushlab qolinishi mumkin. Masalan, pensioner 2 million so'm pensiya olsa, ijro hujjati bo'yicha har oy 20% ushlab qolinsa, qo'lga 1 million 600 ming so'm tushadi. Agar u oldin buni bilmagan bo'lsa, pensiyam kamayibdi deb vahima qiladi. 21 iyuldan keyin shunday ushlab qolishlar aniqroq ko'rinishi. Avtomatik tarzda qo'llanishi yoki qarzdorlik bazalari bilan solishtirilishi mumkin. 6-guruh chet elda uzoq muddat bo'lgan pensionerlar yoki pensiyasini boshqa odam orqali oldirib yurganlar. Tiriklik va yashash holatini tasdiqlash ayrim vaziyatlarda juda muhim. Davlat pensionerning haqiqatan ham pensiya olish huquqi saqlanayotganini bilishi kerak. Bu oddiy nazorat. Lekin pensioner chet elda bo'lsa, konsullik orqali yoki belgilangan tartibda ma'lumot taqdim qilish kerak bo'lishi mumkin. Aks holda to'lov to'xtab qolish ehtimoli bor. Endi kimlar unchalik xavotir olmasligi mumkin. Agar sizning ID kartangiz joyida bo'lsa, bank kartangiz muddati tugamagan bo'lsa, pensiyani o'z nomingizdagi hisobga olayotgan bo'lsangiz, yashash manzilingiz to'g'ri bo'lsa, ishonchnoma bilan bog'liq muammo bo'lmasa, qarzdorlik bo'yicha xabarnoma olmagan bo'lsangiz. Odatda katta xavotirga o'rin yo'q. Lekin baribir tekshirib qo'yish kerak. Chunki ko'pincha muammo odam bilmagan joydan chiqadi. Bankdagi telefon raqam eski bo'ladi, karta bloklangan bo'ladi, pasport seriyasi o'zgargan bo'ladi. Tizimda familiya bitta harf bilan noto'g'ri yozilgan bo'ladi. Real hayotdagi yana bir misolni olaylik. Samarqandda yashovchi pensioner ayol 1 million 100 ming so'm pensiya oladi. U yangi ID karta olgan. Lekin bankka borib ma'lumotlarni yangilamagan. Pensiya tushgan kuni bank mobil ilovasida hisob ko'rinadi, ammo bankomatda operatsiya rad etiladi. Bank xodimi ma'lumotlarni yangilash kerak deydi. Onaxon esa yolg'iz yashaydi. Bankka borishi qiyin. Agar farzandlari oldindan tekshirganda bunday holatning oldi olinardi. Yana bir holat. Qashqadaryoda otaxon pensiyasini pochta orqali oladi. U 2 oy oldin boshqa mahallaga ko'chgan, lekin pensiya bo'limiga xabar bermagan. Pochta xodimi eski manzilga boradi. Topolmaydi, to'lov qaytadi yoki kechikadi. Otaxon davlat pensiyamni bermayapti deydi. Aslida manzil o'zgarishi rasmiylashtirilmagan bo'ladi. Endi istisnolar, yashirin tuzoqlar va ko'pchilik bilmaydigan nozik jihatlar haqida gapiraman. Birinchi nozik jihat, pensiya kechiksa, bu har doim pensiya bekor bo'ldi degani emas. Ba'zan bank texnik ishlari, karta muddati, dam olish kuni, bayram kuni, hududiy jadval yoki ma'lumot yangilanishi sababli 1-3 kun kechikish bo'lishi mumkin. Lekin 3 kundan ko'p kechiksa, kutib o'tirmaslik kerak, chunki muammo chuqurlashishi mumkin. Ikkinchi nozik jihat. Bank kartasi bloklangan bo'lsa, pensiya hisobga tushishi mumkin. Lekin siz undan foydalana olmaysiz. Bloklanish sabablari har xil. PIN kod ko'p marta noto'g'ri terilgan, karta yo'qolgan deb belgilangan. Shubhali operatsiya bo'lgan, bank ma'lumotlarini yangilashni talab qilgan, karta muddati tugagan. Pensioner buni tushunmasdan pensiya jamg'armasi bermadi deb o'ylaydi. Aslida masala bankda bo'lishi mumkin. Uchinchi nozik jihat. Ishonchnoma bilan pensiya olishda oddiy ishonchnoma yetmasligi mumkin. Matnida aynan pensiya mablag'larini olish, bank hisobidan pul yechish, hujjat topshirish huquqi aniq yozilgan bo'lishi kerak. Ba'zi ishonchnomalarda faqat umumiy vakillik yoziladi. Bank esa buni yetarli deb qabul qilmasligi mumkin. Shuning uchun notariusga borganda pensiya va bankdagi pensiya mablag'larini olish uchun degan mazmun aniq kiritilishini so'rash kerak. 4-nozik jihat. Pensioner vafot etganidan keyin uning kartasiga tushgan pulni yechib olish katta muammoga olib kelishi mumkin. Ba'zi oilalar baribir o'zimizniki deb o'ylaydi. Lekin qonun bo'yicha vafotdan keyingi to'lovlar alohida tartibda qayta hisoblanadi. Ortiqcha olingan mablag' qaytarilishi talab qilinishi mumkin. Bu farzandlar uchun keyinchalik qarzdorlik, sud yoki ijro masalasiga aylanmasligi uchun ehtiyot bo'lish kerak. 5-nozik jihat.
pensiya miqdori kamaygan bo'lsa, darhol vahima qilmasdan sababini aniqlash kerak. Kamayishning bir necha sababi bo'lishi mumkin. Majburiy ijro ushlovi, oldingi oyda ortiqcha to'lov bo'lgan bo'lsa qaytarish. Bank komissiyasi emas, balki boshqa qarzdorlik, ijtimoiy to'lov turi o'zgargan bo'lishi yoki ayrim qo'shimcha ustamalar muddatli bo'lishi mumkin. Masalan, pensioner ilgari parvarish nafaqasi yoki boshqa qo'shimcha to'lov olgan, keyin uning muddati tugagan bo'lishi mumkin. Odam esa umumiy summaga o'rganib qolgan. 6-nozik jihat. Telefon qo'ng'iroqlari va firibgarliklar. Mana shu kabi 1 iyuldan pensiya to'xtaydi degan gaplardan firibgarlar ham foydalanadi. Ular pensionerga qo'ng'iroq qilib, kartangizni yangilash kerak, kodni ayting, pasportingiz rasmini yuboring, SMS kodni o'g'ing deyishi mumkin. Men ekspert sifatida qat'iy ogohlantiraman. Hech qachon SMS kodni hech kimga aytmang. Bank xodimi ham, pensiya jamg'armasi xodimi ham sizdan karta PIN kodi yoki SMS kod so'ramaydi. Agar so'rasa, bu firibgar bo'lishi ehtimoli juda yuqori. Pensionerlarimiz ishonuvchan bo'ladi. Pensiyam to'xtab qolmasin deb qo'rqib kodni aytib yuboradi. Natijada kartadagi pul bir necha daqiqada yechib olinadi. 7-nozik jihat. Farzandlar ota-onasining pensiya kartasini o'zida saqlab yurishi amaliyotda ko'p uchraydi. Ona yoki ota kartani o'g'liga beradi. O'g'li pulni yechib keladi. Agar oila ichida ishonch bo'lsa ham, bank nuqtai nazaridan karta egasi boshqa odam. Karta yo'qolsa, bloklansa, shubhali operatsiya bo'lsa, pensionerning o'zi bankka borishi talab qilinishi mumkin. Yura olmaydigan odamlar uchun bu juda qiyin. Shuning uchun huquqiy tomondan to'g'ri yo'l ishonchnoma rasmiylashtirishdir. 8-nozik jihat. Mening pensiya menga tegishmaydi degan fikr ham noto'g'ri. Tekshiruv pensiya miqdoriga qarab emas, ma'lumotlarning to'g'riligiga qarab bo'ladi. 800 ming so'm oladigan odamda ham karta muddati tugashi mumkin. 3 million so'm oladigan odamda ham pasport ma'lumoti yangilanmagan bo'lishi mumkin. Shuning uchun har bir pensioner o'z olatini tekshirishi kerak. Endi eng muhim qismga o'tamiz. Hozir nima qilish kerak? Men sizga aniq qadamlarni aytaman. Birinchi qadam, bank kartangiz muddatini tekshiring. Kartaning old tomonda oy va yil yozilgan bo'ladi. Agar muddat iyul oyida yoki undan oldin tugagan bo'lsa, darhol bankingizga boring. O'zingiz bilan ID karta yoki pasportni oling. Agar pensioner yura olmasa, bankdan vakillik tartibi, ishonchnoma yoki uyga xizmat imkoniyati bor yo'qligini so'rang. Ba'zi banklar bunday holatlarda alohida tartib tushuntiradi. Ikkinchi qadam, pasport yoki ID karta ma'lumotlaringiz bankda yangilanganini tekshiring. Ayniqsa oxirgi 2 yil ichida hujjat almashtirgan bo'lsangiz, bu juda muhim. Bankka borib, mening shaxsiy ma'lumotlarim yangilanganmi? Pensiya kartamda cheklov yo'qmi deb so'rang. Bu savol oddiy ko'rinsa ham ko'p muammoni oldindan hal qiladi. 3-qadam, pensiya jamg'armasi bo'limiga murojaat qilishga tayyor turing. Agar pensiya tushmasa, kartada ko'rinmasa, miqdor kamaygan bo'lsa yoki to'lov to'xtagan bo'lsa, tuman yoki shahar pensiya jamg'armasi bo'limiga boring. O'zingiz bilan ID karta, pensiya guvohnomasi bo'lsa, u bank kartasi. Bankdan olingan ma'lumotnoma yoki hisob harakati, yashash manzili bo'yicha hujjatlarni oling. Agar siz vakil bo'lib borayotgan bo'lsangiz, notarial ishonchnoma kerak bo'ladi. 4-qadam, ishonchnoma muddatini tekshiring. Agar pensionerning pensiyasini farzandi, turmush o'rtog'i, nevarasi yoki boshqa qarindoshi olayotgan bo'lsa, hujjatning tugash sanasiga qarang. Muddati tugagan bo'lsa, oldindan yangilang. Notariusga borganda vakolat matni aniq bo'lishiga e'tibor bering. Pensiya mablag'larini olish, bank hisobidan foydalanish, pensiya jamg'armasiga ariza berish, kerakli hujjatlarni topshirish va olish huquqlari yozilsin. 5-qadam, qarzdorlik bor yo'qligini tekshiring. Agar pensiyadan pul ushlab qolingan bo'lsa, bankdan emas, avvalo sababini aniqlang. Majburiy ijro byurosi, sud qarori, aliment, kredit yoki jarima bo'yicha ushlov bo'lishi mumkin. Bunday holatda nima uchun ushlanyapti? Qaysi hujjat asosida qancha miqdor qoldi? deb yozma ma'lumot so'rash kerak. Og'zaki gap bilan cheklanib qolmang. Yozma javob bo'lsa, keyin e'tiroz bildirish osonroq bo'ladi. 6-qadam, yashash manzilingiz o'zgargan bo'lsa, rasmiylashtiring. Pochta orqali pensiya oladiganlar buni ayniqsa e'tiborga olsin. Mahalla, migratsiya va pensiya bo'limi bilan ma'lumot mos bo'lishi kerak. Agar siz vaqtincha farzandingiznikida yashayotgan bo'lsangiz, pensiyani qayerdan va qanday olish qulayligini oldindan aniqlang. 7-qadam,
Telefon raqamingizni yangilang. Bankdagi eski raqam ishlamasa, SMS tasdiqlash kelmaydi. Mobil ilova ochilmaydi. Ayrim operatsiyalar bloklanadi. Ko'p pensionerlar eski sim kartani yo'qotib qo'ygan bo'ladi. Lekin bankda hamon shu raqam turadi. Bu juda katta xavf. Chunki eski raqam boshqa odamga berilgan bo'lishi yoki umuman ishlamasligi mumkin. Bankka borib amaldagi telefon raqamini bog'latib qo'ying. 8-qadam. Ariza yozishni biling. Agar pensiya kechiksa, pensiya bo'limiga borganingizda shunchaki og'zaki so'rab qaytmang. Ariza yozing. Arizada men falonchi pasport ma'lumotlarim falon, pensiya to'lovim falon oy uchun kelmadi yoki kamaydi. Sababini tushuntirib berishingizni va to'lov holatini tekshirishingizni so'rayman deb yozish mumkin. Arizaning qabul qilingan nusxasini yoki ro'yxat raqamini oling. Bu sizning murojaatingiz rasman ko'rilishini ta'minlaydi. 9-qadam. Firibgarlardan ehtiyot bo'ling. Agar sizga kimdir qo'ng'iroq qilib pensiyangiz to'xtaydi, kartangizni ayting, SMS kodini ayting. Plastik raqamini yuboring desa, darhol telefonni o'chiring. Keyin bankingizning rasmiy raqamiga o'zingiz qo'ng'iroq qiling. Hech qachon begona havolalarga kirmang. Telegram orqali kelgan pensiyani tasdiqlash degan soxta saytlarga ma'lumot kiritmang. Pensiya masalasi faqat rasmiy idoralar, bank filiallari va ishonchli davlat xizmatlari orqali hal qilinadi. 10-qadam. Farzandlar ota-onasiga yordam bersin. Men bu gapni alohida aytmoqchiman. Ko'p pensionerlar bank, elektron tizim, karta, SMS, ariza masalalarini tushunmaydi. Bu ularning aybi emas. Zamon o'zgargan. Farzandlar kamida oyiga bir marta ota-onasining kartasi ishlayaptimi? Pensiya tushyaptimi? Dori-darmon uchun pul yetyaptimi? Kimdir aldamayaptimi? Shuni tekshirib tursin. Bir marta bankka birga borib ma'lumotlarni yangilatish keyingi bir necha oylik muammoning oldini oladi. Agar pensiya 11 iyuldan keyin kechiksa, men tavsiya qiladigan tartib shunday. 1-kun bank balansini tekshiring. 2-kun bankka qo'ng'iroq qiling yoki filialga boring. 3-kungacha hal bo'lmasa, pensiya jamg'armasiga murojaat qiling. Agar u yerda ham aniq javob bo'lmasa, yozma ariza qoldiring va javob muddatini so'rang. Agar qarzdorlik sabab ushlangan bo'lsa, ijro hujjatini talab qiling. Agar hujjat xatosi bo'lsa, tuzatish uchun qaysi idoraga borish kerakligini aniqlang. Eng yomoni uyda o'tirib, o'zi tushib qolar deb kutish. Ba'zan tushadi. Lekin ba'zan muammo faqat murojaatdan keyin ochiladi. Aziz pensionerlar va ularning yaqinlari 11 yildan keyingi eng yomon xabar shuki, pensiya to'lovlarida hujjat, karta, ishonchnoma, manzil, qarzdorlik va bank ma'lumotlari bo'yicha muammosi bor odamlar pulini o'z vaqtida ololmay qolishi mumkin. Bu hammani birdek vahimaga soladigan holat emas, lekin beparvo bo'lish ham mumkin emas. Kartangiz muddatini tekshiring. Pasport ma'lumotlaringizni yangilang, ishonchnomani ko'ring, qarzdorlikni aniqlang, firibgarlarga ishonmang va muammo bo'lsa yozma murojaat qiling. Agar sizda pensiya kechikishi, karta bloklanishi yoki pensiyadan ushlab qolish bo'yicha holat bo'lgan bo'lsa, izohlarda yozing. Boshqalar ham sizning tajribangizdan xulosa qiladi. Videoni foydali deb bilsangiz, albatta like bosing, yaqinlaringizga yuboring va kanalga obuna bo'ling. Men esa keyingi videolarda pensionerlar, nafaqalar, ijtimoiy to'lovlar va qonuniy huquqlar bo'yicha eng muhim ma'lumotlarni oddiy tilda tushuntirishda davom etaman.